Hayot o'zi bir kundir, u ham bo'lsa bugundir deganida donolardan biri. Shuning uchun ham bugunimiz, bugungi lahzamiz, har bir soniyamiz go'zal bo'lish uchun biz ham harakatdamiz. Va omon-omonda ham kutilgan lahzalar davom etmoqda. Ya'ni kim mehmonlarimiz tashrifini qarshi olishimiz kerak. Demak, xalqimiz suygan ijodkor, iste'dodli san'atkor, kino va teatr aktrisasi, tajribali pedagog, ustoz ijodkor Muhabbat Abdullayevani studiyamizga qarshi olamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muhabbat opa, dasturimizga xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Rahmat. Chaqirganingizlar uchun, taklif qilganingizlar uchun juda ham xursandman. Tashrifingizdan biz ham xursandmiz. Salobatlar bosyapti ustamizda. Chunki ularni qaynona rollarida ko'rib o'rganib qolgan ekan. Ha, kelinsizda, kelinsiz. Qiling. Shunaqa qaynonalar. Yaxshi. Titrayapman, titroqlarim sezilyapti. Bu to'g'ri, o'rinli ha, Muhabbat opa? Ha, endi faqat bizni o'zbekni dorzab mavzusida qaynona. Ha. Lekin qaynonadan tashqari boshqa rollarim ham ko'p juda ham. To'g'ri, to'g'ri. Lekin qaynona negadir esda qoladi, chunki o'zbekni hayoti qaynona kelindan boshlanadi, a? O'zbek tabiatiga yaqin rollardan birida. Chunki biz O'zbekistonning mentalitetida eng asosiy hayotda o'ynaydigan voqelikni bu qaynona kelin bo'ladi. To'g'ri, hammani e'tiborini jalb qiladigan, eng ko'p ming bora o'sha qayta-qayta o'ynasangiz ham tomoshabinlar e'tiboridan qolmaydigan. Bugun biz dasturimizni o'zbek xalq maqollariga bag'ishladik, Muhabbat opa. Demak, sizga juda ham tanish va maroqli. O'zingiz so'zlashuvda qaysi ko'p maqolni ko'p ishlatasiz? Juda ko'p maqollarim bor, lekin men o'zim shiorlarim bor. Masalan, ish ertaga qo'yma degan shiorim bor mani. Keyin haligi nima deydi? Jiddiylik bu aqllilik alomati emas. Dunyoda butun ahmoqgarchiliklar mana shu jiddiy yuz bilan qilinadi. Shunda siz tabassum tarafdorimisiz yoki jiddiylik tarafdorimisiz? Menmi? Aqllilik tarafdoriman. Aqlli odam o'zini haligi men aqlliman deb bilmaydi-da, jiddiy tutmaydi. Chunki hayotda butun narsani hazil bilan yengamiz. Hazil bilan. Qaynona kelin ham bir-biri bilan hazil bilan. Mana mayfayda ketgan o'sha paxmoq kelin ana shu yerda juda yaxshi ko'rsatilgan. Boshida mana shu 20-ta seriyasida ayniqsa o'sha qaynona kelin bir-biri bilan sekingina, shiringina hazil bilan bir-birini chinchilab olib yengishadi. Shunaqa bo'lish kerak hayot. Hamma narsani hazil bilan yutish kerak. Muhabbat opa, keyingi paytlarda o'sha filmlarimizda ham maqollar, o'sha ibratli so'zlar, iboralar juda kam ishlatilyapti. Agarda g'alvirni ko'taradigan bo'lsak, avvallari filmlarda o'sha tildan tilga, o'sha meros bo'lib o'tadigan maqollarimiz ko'p ishlatilgan. Hozir negadir juda kam uchratyapmiz. Ortig'i bilan bitta yoki ikkita o'sha maqollarni ko'rishimiz mumkin. Bunga sizning munosabatingiz qanday? Endi o'sha iboralar oddiy dialoglarni kuzatyapmiz. Masalan, men yaxshi bilganim Erkak Qush Vaqtovni butun pyesalarida o'zbek maqollari bilan ishlatgan ko'p pyesalarda. Mana shu Chimildiqda ham bor o'zbek maqollari, Erkak Qush Vaqtovda ko'p. Bizni teatrda, O'zbek davlat drama teatrida qo'ygan Eski Muhabbat degan spektakl qo'ygan, o'sha yosh o'tganlar bir-biriga muhabbati haqida. Ana shu eski maqollar bilan ikkita yosh o'tgan bir-biriga sevgi izhor qilishadi. Juda g'alati, haqiqatan o'tirib olib, biz ham mana o'sha spektaklda qatnashganman. Erkak Qush Vaqtov maqollar, o'zbek maqollari bilan pyesa yozganiga hayron qolganman. Ijodda tinim yo'q. Doim harakatdasiz, bu havaslarga munosib. Va so'nggi ijodiy yangiliklarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Kelinlar fabrikasi, ya'ni Farmon Bibi qaytdi nomli loyihaga hissangizni qo'shdingiz. Bunda esa Farmon Bibi roli sizga nasib etdi. Taklifga rozi bo'lishingiz qanday kechdi? Oldin sal nimaga hayiqdim. Nega? Chunki men haqiqatan Farmon Bibi deganida Zaynab Sadriyeva oldim ko'z oldimga keladi, chunki biz birga ishlaganmiz. O'sha Farmon Bibi bilan biz teatrda spektaklda o'ynaganman. Lekin bu reality show deyiladi. Lekin biz maqsadimiz o'sha Farmon Bibiga o'xshagan ayollarni, o'sha salobati,
o'sha o'zbekni hariga oilada boshqarib turadigan o'sha qariyalar, o'sha haqiqatan ham qari bor uyda, pari bor deyshadi. O'shunaqa qariyalar haqida bo'lgani uchun biz Farmon bibini qanaqadir o'zbek hammasi yaxshi ko'rib qolgan o'zbek millatimiz. Lekin shunga loyiq bo'larmikinman deb o'yladim. Lekin meni bitta o'zimga yana meni qutqaradigan narsam bor, o'sha kelgindi kelindi o'ynaganimda meni nuqul o'sha Zaynab Sadriyevga o'xshatishardi. Yo'q, ko'p o'sha Sora Shantaroyga ham o'xshatishga ish qilib, Zamir Hidoyatovaga ham o'xshatishgan, lekin aytgan orasida o'zim ham borman dedim. Ularni maktabini o'tganman, birga ishlagan biz ular bilan har birtasini hayotida hayot bo'lganlarida teatrda birga ishlaganmiz. Balki o'tgan bo'lsa juda yaxshi. Havas qilgansiz baribir, xohlagansiz ich-ichingizdan. Albatta. Lekin har bitta odam yakka bo'ladi. O'sha o'rnini egallay olmaymiz xolasak. Lekin davom ettirishimiz mumkin. Bugungi Farmon bibi boshqacha. Bugungi Farmon bibi. Bugungi xos. Da, bugungi hozir mana bu reality show'da aktyor emas, aktrisa emas qizlar, konkursdan o'tgan qizlar qatnashadi. Maqsadimiz u shouning maqsadi o'zimizni yoshlarga milliyligimizni saqlab qolish, tariximizni saqlab qolish. Ana shu oldingi kelinlar qanaqa bo'lganu, hozirgi kelinlar sharoiti qanaqa deb o'sha o'tmishlarni taqqoslab, bugungi kunga shukrona qilib, faqatgina kelin emas. O'zbek qizlarimizni zamon talabiga javob berib, o'sha faqatgina kelin emas, saviyali. Mana yaponlarda bor-ku. Yaponlarda o'sha shunaqa ayollarni geisha deydi. O'tda u geishalar shunaqa tarbiya qilishganki, butun ayollik nafosati bor, aqlli, har tomonlama til bir nechta til biladigan. Biz maqsadimiz ham mana shunaqangi qizlarni tarbiyalash, o'zimizni milliy o'zbekona qizlarimizni unutmaslik, tariximizni, urf-odatlarimizni yo'qotib qo'yganmiz ko'pini. Mana o'sha sovet davrida men bilamanki, o'sha sovet davrida bizning davlat tili bo'lmaganida biz rus tiliga ko'proq urg'u berganmizda, hattoki tilimizni yo'qotib qo'yganmiz. O'sha tilimizni, millatimizni, mentalitetimizni qaytarish maqsadida mana shunaqangi shou qilyapmiz. Qizim senga gapiraman, kelmasa eshitib qilib. Shuning uchun o'ylaymanki, o'sha qizlar, 7 ta qiz qatnashadi. O'sha berilgan vazifani ular bilishmaydi. Bilishmaydi, o'sha yerda, o'sha eshitib, o'sha payrda improvizatsiya qilib davom etar. Holatdan chiqib ketish kerak. Agar sen yana bir marta chaqirganda labbay demasang, kuningni ko'rasan. Qani? Orqamdan yurlari. Bugun Zaynabning qizlari Dilbar opa kelib menga rahmat dedilar. Men aytib, yo'q, men siz Zaynabning darajasigacha bora olmayman u dedim. Lekin Zaynabning ruhini shod qilish uchun mana o'sha Zaynabga o'xshab kiyindim, o'sha kiyimlarini, kostyumlarini olib teatrda harakat qildik biz. Reklamadan ham sezilib turdi vajohatingiz. Va nasib etsa bu ham o'sha o'zbek qizlarini munosib bir oilaga kelin bo'lishlarida mana shu loyiha ham hissasini qo'shadi. Muhabbat opa, bilishimizcha biz o'sha Parvona spektaklida Yulduz rolini ijro etgansiz. Bu nechinchi yillar edi? Aktyorlar jamoasini bir eslab o'ting. Oy, xudo rahmat qilsin. Birinchi nazokatda o'ynagan Iroda Aliyeva bo'lganlar. Nazokatda o'ynagan. Yulduz o'ynagan Rima Ahmedova bo'lardilar. Ulardan keyin mana o'sha Gulchehra Ibragimbekova o'ynadi. Men ham bir ikki marta o'sha nazokatda o'ynaganman. Sharsharay to'g'ri kelib qolib. Lekin Yulduzni ko'proq o'ynaganman. O'sha Hamza teatrida ishlagan paytimda. Optakani eng yaxshi ko'rgan, eng oxirigacha saqlab turgan obraz edi. Haqqi shu optaki shu o'tkuriy orqali qarang, bo'lmasam usta farmo, usta yigit, hamma narsa yo'q, sharoitdan chiqib ketadigan, lekin xalqimiz yaxshi ko'rib qolganda, bizda otasini qizida Erkin degan obraz bor, hamma o'sha Erkinni yaxshi ko'rishadi-da. Nimaga? Chunki xalqdan chiqqan deblar. Nimasidir samimiyligi, oddiyligimi, jaydariligimi, nimasidir baribir o'sha xalqimizning e'tiborini tortadi. Muhodiba, shu kunga qadar juda ham ko'p darg'alar bilan uchrashgansiz va ularning safida rejissyor, tojik kinosi asoschisi
O'zbekiston xalq artisti Komil Yormatovni alohida ta'kidlab o'tish kerak. Va yosh ijodkor uchun bu kabi ijodkorlar bilan uchrashish qaysidir ma'noda juda ham suronli. Sizda qanday kechgan bu vaziyat? Men 14 yoshda edim. O'rtada turardik biz, o'rtada televizionga yaqin edi. Unda biz to'g'ridan-to'g'ri efirga berilardi. Oq-qora televizor edi. Komil aka studiyaga kirib keldilar. O'sha yerda Olga Polevaya degan diktor ayol bor edi. O'shalar o'tirib, yana bitta kinoshunos bor edi. O'tirib 16 yoshdan studiyaga qabul qilaman, o'zbek film qo'shdi, studiya bor. Qizlar, yigitlar kelinglar degandi. Men uyda o'tiruvdim. 2 sonraki narida kechqurun yugurib borganman dedi. 16 yoshni kutmadim dedi. Kutmadim dedi, qanaqadir maksimalist bo'ladi de yoshlar. Hozir bo'lsa de, hozir ijro etsa. Hozir bo'lsa hammasi deb. Nimaga keldim? Televizionaga keldim. Eshikdan chiqib kelishdi. Keyin sizni qizingiz kutyapti dedi o'sha yerda turgan vaqtyor. Mani qizim dedi. Men dedim, voy, mani qizim bormi dedi. Mamman desam, voy, o'xshirgan siz menga dedi. Yoshgina qizcha turibman, nima istaysiz dedi. Hozir siz gapirdingiz dedim. Men artist bo'lish xohlayman dedi. Necha yoshdasan dedi. 16 yoshda, 16 yoshdan dedi, 14 yoshda. 16 yoshda bo'lsa, yo, hali yoshsan dedi. O'zim yoshimga qaraganda. Shu kabi ishtiyoqingizdan xohlaganingizdan. Shunchalik xohlaysanki, tezroq bo'lishini xohlaysan. Keyin bo'lsa 16 yoshga to'lgin, keyin kelasan deganlar. Juda anaqa xohlagandimda, keyin o'sha Olga Polevaya degan diktor bilan birga ketganimizda, u meni ko'nglimni ko'tarib, ha, bo'lasan, shunchalik intilishing bormi, bo'lasan degan. Keyin 2 yil o'tgandan keyin o'zbek film qo'shdagi studiyaga borganman. 2 yil o'tishini kutdingiz, ha, demak. 2 yil o'tishini kutib, o'sha 16 yoshimda studiyaga borib, 3 yillik kursini tugatganman. Keyin institutga kirganman. Institut u o'zbek film qo'shida institut teatralni institutdagi domlalar bu yerda dars berishadi. Lekin men juda ham siqilgan, biz o'zbekda qattiq tarbiyalangandim. Otam bizani qattiq o'qishlardilar, erkinligim yo'q edi. Ana shunda sababchi bo'lgan Purtov Yuriy Nikiforovich degan rus domla bor edi. O'sha bilgan bizni, o'zbekni urf-odatlarini, hammasini. Menda bir narsadir borligini sezgan. Bo'lmasam bitta domlam aytgan, "Yo, sen artist bo'lamaysan, erkinmassan" degan. O'zbekchilikda haligi ay sekin gapir, dadang eshitib qoladi, hay ovoz chiqish ham qiyin, erkinligimiz ham qiyin bo'lardi. Tarbiya juda qattiq bo'lgan oldin. Hozir ham o'sha qolgan bolalikdagi haligi baqirmasdan gapirish, ovozi baland qilmasdan ayol kishisan deyishadi. Haqiqatan ham shaqillab gapirgan ayollar juda xunuk ko'rinadi. Shuning uchun siqilib qolgan edimda. Shuntasiga asta o'sha Purtov degan domla meni erkinlikka qanaqa chiqib institutlar orqali shu o'rgatgan menga. Ana shundan keyin sekin asta shu institutga kirganman. Institutda Nazira Aliyeva degan Nasriddinov juda ham zo'r domlamiz bor edilar. Ona sifatida qolganlar Nazira Aliyeva. Ko'p shogirdlari ko'p hozir. Mana shu Erkin Komilovlar, Gulchehra Jamilovalar, ular ham o'sha Nazira Aliyevani shogirdlari. Tarbiyasini olganmiz. Ko'pincha san'atkorlar men televizorda ko'rib, kinoda ko'raman, ayniqsa hozirgi shoularimizda hayotni hayotiy qilaman deb san'at yo'qolib ketyapti. O'sha vot-votlab Toshkent shevasida ko'chashi tomoshabin nimaga intiladi? San'atkorga intilish kerak, biz yo'llanma berishimiz kerak sizni ko'rib turgan tomoshabinga. Voy, hayotiy bo'lish kerak deb ko'chada olib ekranga qo'yish. Bo'sh kelgan holatni. San'atkorona bo'lish kerak hamma narsa. San'at bu eng yuqori narsa. Madaniyat yo'q bo'lib ketdi. Madaniyat yo'q bo'lyapti. Madaniyat yo'q bo'lyapti. O'sha ko'cha baqirib gapirishlar, o'zini tutishlar, kiyinishlar, aytaylik, tomoshabin intilish kerak. Bekorga ham sahnani baland qilib qo'ymagan. Chunki tomoshabin sahnadan turib tomoshabinga qo'l uzatish kerak. Tomoshabin aktyorga qarab qo'l uzatish kerak, tepaga qarab. Ana shundagini biz madaniyatimiz, san'atimiz kuchini bilamiz. Agarda biz hammamizni maligi hayotiy qilaman deb hayotni ko'chaga olib chiqib, ekranga olib chiqsak, unda san'at yo'q bo'ladi. Unda ko'chada turib olib, kameranni qo'yib olib, ko'rib, yoki turursin, ko'rursin bo'lmasa. Qani san'at?
Qani u madaniyat? Chunki men qarshiman o'sha boshlovchilarimiz, o'sha show digilarimiz baqirib, chaqirib, quloqni bitiradigan qilib haligi xursandchilik ham hamma narsa me'yorida bo'lish kerak. Xursand bo'lish kerak, lekin unaqa qadat, qadat qilib tashlashadi. Yaxshi fikrlar bo'lyapti. Qizim senga aytaman, kelin sen eshit qabilida so'zlar davom etyapti. Haqiqatan ham. Biz har tomonlama tomoshabinga misol bo'lishimiz kerak. Ko'chada yurganimizda ham misol bo'lishimiz kerak. Muhabbat opa, bilamizki, har bir ijodkor o'z ustida ishlaydi, tinimsiz mehnat qiladi, kasbidan baraka topsam deydi, yaxshi niyatlarini ko'ngilga tugadi va buni ichida qaysidir ma'noda rag'batdan umid ham bor. Har bir ijodkor o'sha mukofotlarga loyiq bo'lishni istaydi. Kutganmisiz? Tushundim. Kutish kerak emas hech narsani. Hech narsani kutish kerak emas. Ishlash kerak, bo'ldi. Hech narsani bersa berdi, xudo bermasa bermadi. Lekin siz o'z ishingizdan o'zingiz mamnun bo'lishingiz kerak. Mamnun deganda haligi maqtanishdan emas. Shu ishni eplay oldimmi, eplay olmadimmi deb o'zingiz siz o'sha qilgan ishingizga o'zingiz baho berishingiz kerak. Siz harakat qilmay hammasi saqizda gapirishi bu ham maqol. Siz harakat qiling, o'zingiz o'zingiz saqizda gapirisha olishingiz. Tushundingizmi? Odam o'ziga o'zi alda olmaydi-ku, men boshqalarga qarshi ko'rsatganingiz bilan o'zingizni. Baribir o'zingiz vijdoningiz oldida o'zingiz pok bo'lishingiz kerak. Ma'lum qilib o'tdikki, maqollarga bag'ishladik dasturimizni. Maqolning bir bo'lagini biz aytamiz, davomini esa siz aytishingizga to'g'ri keladi. Bu jarayondan muhabbat opa a'lo darajada harakat qilmang. Xo'p, demak biz boshladik. Buzoqni yugurgani? Somonxonagacha. Aybini yashirmoq? Bilmayman. Aybini yashirsang, ismas oshkor qiladi. Yashirmoq deganiga tushun. Avval o'zingga boq, keyin og'roq boq. It qarsa qop olmas, ot qarsa chop olmas. Avval taom, keyin nima? Ba'd eskalom. Ba'd eskalom dedi. Gilam sotsang, qo'shningga sot. Gilam sotsang, qo'shningga sot. Bilmayman. Bir chetida o'zing o'tirasan. Voy. Olis yo'l otni sinar. Bilmayman. Og'ir kun xotinni. Voy, bu qana maqol ekan. Og'ir kun xotinni sinaydimi? Shunaqa ekan. Xayrli ishning erta kechi yo'q. To'ppa-to'g'ri. Rahmat sizga. Muhabbat opa, dasturimizda xush ko'rdik. Kelganingizdan behad mamnun bo'ldik. Umid qilamizki, erta tongdan bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimizda ham bu suhbat orqali o'ziga xos taassurotlar, o'ziga xos ma'lumotlar, o'ziga xos xulosalar bor. Albatta. Erta tongdan yurtdoshlarga tilaklar bo'lsa, marhamat. Aziz yurtdoshlar, doim sog'-salomat bo'lib, hammamiz bir-birimizni qadriga yetib, yani yerga shukrlarga eson-omon, sog'-salomat, piru badavlat qilib yetkizsin hammamizni. Aytganingiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Muhabbat opa, sizga katta rahmat. Ismingiz kabi hamisha hayotga, atrofdagilarga muhabbat ulashib yashashda davom eting. Sog' salomat bo'ling. Rahmat. Harakat qilaman. Biz esa davom etamiz. Va oshxonaga yo'l olamiz.